2024 yil 12 sentyabr kuni Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida xalq deputatlari tuman kengashining 80-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyada tuman hokimi Sobir Xo'jametov, deputatlar, hokim o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, tashkilotlar rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiyani kengash raisining o'rinbosari G'ulomjon Eshniyozov ochdi va olib bordi. Sessiya kotibligiga 1-chi Navoiy saylov okrugidan deputat Gulshod Yusupova saylandi. Kun tartibidagi dastlabki masala yuzasidan tuman qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'i Qudrat Abdukalikov hisobot berdi. Hisobotda tumanda 2024 yil hosili uchun fermer xo'jaliklari kesimida qishloq xo'jaligi ekinlari oqilona joylashtirilganligi, lekin ba'zi fermer xo'jaliklari belgilangan talablarni buzib, suvni ko'p talab qiladigan, joylashtirishda ko'rsatilmagan sholi ekinini ekish holatlari kuzatilayotgani ta'kidlandi. O'tkazilgan tadbirlar davomida 24 ta fermer xo'jaliklarida jami 93 gektar maydonlarga rejasiz sholi ekilganligi aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashidan belgilangan talablarni buzgan fermer xo'jaliklariga tegishli tartibda chora ko'rish taklifi bildirilgan. Taklif deputatlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Kun tartibidagi navbatdagi masalalar yuzasidan Amudaryo tumani hokimining qurilish, kommunikatsiyalar, kommunal xo'jaligi, ekologiya va obodonlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Bahodir Yernazarov hisobot berdi. Hisobotlarda qayd etilganidek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli qaroriga asosan 2023 yilda Amudaryo tumani hokimligi va JKB Energy Nukus Group mas'uliyati cheklangan jamiyati o'rtasida tumandagi 125 ta ijtimoiy soha obyektlarini, isitish tizimlarini davlat xususiy sheriklik asosida modernizatsiya qilish va boshqarish bo'yicha bitim tuzilgan. O'tgan yilgi isitish mavsumi yakunlariga ko'ra 125 ta obyektlarning 99-tasida isitish tizimlari modernizatsiya qilinmagani sababli tadbirkorning tegishli majburiyatlarini bajara olmaslik ehtimoli yuzaga kelmoqda. Shu sababli ushbu muassasalarni davlat xususiy sheriklikdan chiqarish taklifi bildirildi. Tuman hokimi o'rinbosari shuningdek Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga muvofiq jamoatchilikning fikri asosida Mening bog'im loyihasi doirasida o'tkazilgan tanlovda tumanning Jumrovul mahallasi g'olib deb topilgani, shu sababli mazkur hududda 2,5 gektar yer maydonida yashil bog'larni tashkil qilish taklifini bildirdi. Bundan tashqari, tumanda tashabbusli byudjetning joriy yil 2-chi mavsumida aholi tomonidan jami 87 ta tashabbuslar ko'tarilib, 81 tasi ovoz berish jarayonida ishtirok etgani, ovoz berish natijalariga ko'ra 7 ta tashabbus g'olib deb topilib, umumiy qiymati 9 milliard 520 million so'mlik ushbu tashabbuslarni tasdiqlash masalasi ham deputatlar e'tiboriga havola qilindi. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala yuzasidan tuman hokimining o'rinbosari, investitsiya va tashqi savdo bo'limi boshlig'i Faxriddin Yusupov so'zga chiqib, 2024 yilning 2-chi yarmida tumanni iqtisodiy rivojlantirish, investitsiyalarni jalb qilish, aholi bandligini ta'minlash va daromadlarni oshirish hamda 2025 yilga zamin yaratish bo'yicha chora-tadbirlar dasturini taqdim etdi. Shundan so'ng Amudaryo tumani hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Nodirbek Komolov so'zga chiqib, mahalliy byudjetning 2024 yil 2-chi chorak holatiga elektron savdo maydonchasida yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni sotishdan tushadigan mablag'lar hisobidan umumta'lim maktablarini zamonaviy kompyuter va boshqa asbob-uskunalar bilan ta'minlash uchun tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga mablag' ajratish taklifini bildirdi. Ushbu taklif ham deputatlar tomonidan ma'qullandi. Sessiyada tuman iqtisodiyot va moliya bo'limi boshlig'i hisobchisi Abay Sag'inbayev 2024 yilning 6 oyi davomida tuman mahalliy byudjetining ijrosi bo'yicha hisobot berdi. Hisobotda qayd etilganidek, ushbu davrda mahalliy byudjetning daromadlar qismi rejasi jami 30 milliard 685 million 338 ming so'm qilib belgilangan bo'lib, reja 31 milliard 297 million 300 ming so'mga, ya'ni 611 million 962 ming so'mga ortig'i bilan bajarilgan. Hisobot davrida mahalliy byudjetning xarajatlari uchun jami 127 milliard 459 million so'mdan ortiq mablag'lar sarflangan. Sessiyada shuningdek Amudaryo tumani suv yetkazib berish davlat muassasasi direktori Shukrullo Yusupov so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining qarori bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun qo'shimcha suv limiti ajratilgani sababli ushbu limitni suv iste'molchilari o'rtasida taqsimlash va suv limitini yangidan tasdiqlash uchun taklif bildirdi.
Sessiyada Amudaryo tumani hokimining maslahatchisi Ashirbay Qo'shayev so'zga chiqib, geografik obyektlarning davlat reyestrida tumanda Qipchoq nomi bilan atalgan ikkita hududiy birlik, Qipchoq ovul fuqarolar yig'ini va Qipchoq shaharcha fuqarolar yig'ini mavjudligi, bu holat geografik obyektlarning nomlari to'g'risidagi qonun talablariga to'g'ri kelmasligi sababli tegishli tashkilotlar tomonidan ushbu holatni bartaraf qilish so'ralganini ma'lum qildi. Ushbu masala Qipchoq ovul fuqarolar yig'inining vakillar yig'ilishida muhokama qilinib, Qipchoq ovul fuqarolar yig'inining nomini Jayxun ovul fuqarolar yig'ini deb o'zgartirish taklifi bildirilgan va bu taklif deputatlar tomonidan tasdiqlandi. Kun tartibidagi barcha masalalar bo'yicha faol muhokamalardan keyin xalq deputatlari tuman kengashining tegishli qarorlari qabul qilindi. Shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. Mamlakatimizda iqtidorli yoshlarning mantiqiy bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilish, ushbu o'yinlar tashkil qilinishini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash va zarur shart-sharoitlar yaratish. Shuningdek, aholining intellektual salohiyatini yuksaltirish maqsadida zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirish bo'yicha keng islohotlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 20 yanvar kungi bu boradagi maxsus qarori iqtidorli yoshlarni intellektual o'yinlarga keng jalb qilishda muhim asos bo'lib xizmat qilmoqda. Xususan, maktab, oliy o'quv yurtlari va mahalla yoshlari o'rtasida shunday milliy intellektual o'yinlar yangicha ruhda tashkil etilyapti. Joriy yilning 11 sentyabr kuni Amudaryo tumanidagi Oltin Saroy tantanalar majmuasida umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida ko'tarinki ruhda o'tkazilgan Zakovat intellektual o'yinining Amudaryo tumani bosqichi ham ovul va mahallalardagi barcha iqtidorli yoshlarni tafakkur davrasiga qamrab oldi. Mazkur turnirda tumandagi 85 ta umumta'lim maktablarining har biridan jamoalar ishtirok etib, g'oliblik uchun munosib kurash olib borishdi. Quvonarlisi, qizg'in va murosasiz kechgan bahslarda tumanimiz yoshlari o'z bilim va iqtidorlarini namoyish qilishdi. Turnir Zakovat intellektual klubi nodavlat notijorat tashkilotining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha koordinatori Dilshod Jumoniyozov tomonidan yuqori saviyada boshqarib borildi. Hayajonli va qizg'in kechgan o'yinda ishtirokchilarning tarixiy, adabiy va mantiqiy bilimlari, tafakkur va fikr tezligi sinovdan o'tkazildi. Jamoalarning har biri insonni falsafiy mushohadalarga undaydigan savollardagi jumboqlarga astoydil javob izlashdi. Ishonamizki, umumta'lim maktablarda ta'lim olayotgan bu iqtidorli yoshlar, ya'ni zakovat bilimdonlari ertaga yurtkoriga yaraydigan munosib farzand bo'lib kamolga yetadilar. Shu bois bugun ular olayotgan bilim va erishayotgan yutuqlar mamlakat rivojida muhim poydevor vazifasini o'taydi. Dar haqiqat, avvallari zakovat deganda oynay jahonda bolalikdan ko'rganimiz hozirgidek gavjum bo'lmagan sanoqli bilimdonlar qurshovidagi stolda o'tirgan 6 kishilik jamoaning savollarga javob berishi tushunilardi. Biroq bugun manzara butunlay boshqacha. Zakovat intellektual o'yinining bir nechta tarmoqlari, ko'rinishlari paydo bo'ldi. Davlat tomonidan katta mablag' ajratilib, intellektual musobaqalar mahallalargacha kirib bordi. Turnir yakuniga yetgach, hakamlar hay'ati tomonidan natijalar e'lon qilindi. Jamoalar to'plagan umumiy ochkolarga ko'ra, Zakovat intellektual o'yinining tuman bosqichida 3-chi o'ringa 22 sonli umumta'lim maktab o'quvchilari, 2-chi o'ringa 35 sonli hamda 1-chi o'ringa 65 sonli umumta'lim maktabi bilimdonlari sazovor bo'lishdi. Tashkilotchilar tomonidan g'olib jamoalar diplom bilan taqdirlandi. Ushbu jamoalar Zakovat intellektual o'yinining Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdilar. Umumta'lim maktablarining yangi o'quv yiliga qanday tayyorlangani va sinfxonalarining sanitariya-gigiyenik holati o'rganildi. Amudaryo tumani sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tumandagi umumta'lim maktablari ma'muriyatlari tomonidan 2024-2025 o'quv yiliga qanday tayyorgarlik ko'rilganini tekshirish maqsadida nazorat tadbirlarini o'tkazdi.
Tadbirlar davomida maktablar hududida olib borilgan obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari, shuningdek sinfxonalar, fan laboratoriya xonalari hamda sport zali va oshxonalarning sanitariya-gigiyenik holati o'rganib chiqildi. Tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tegishli muassasalar hududida sanitariya-gigiyenik holatni saqlash yuzasidan mas'ullarga tavsiyalar berishdi. Bundan tashqari umumta'lim maktablarining yoritish tizimi holati, muassasaning kuz-qish mavsumga tayyorgarligi, sinfxonalar, fan laboratoriya xonalarida o'quv jihozlarining, umumta'lim maktablari, o'rta maxsus ta'lim muassasalarida sinfxonalarga qo'yiladigan gigiyenik talablar nomli uslubiy qo'llanmada ko'rsatilgan qoidalarga mos ravishda joylashtirilishi ko'zdan kechirildi. Ta'kidlash joizki, Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan tasdiqlangan umumiy o'rta ta'lim to'g'risidagi nizom va Adliya vazirligi ro'yxatidan o'tgan umumta'lim muassasalarda sinflarni komplektlash hamda tarifikatsiya ro'yxatlarini shakllantirish tartibi to'g'risidagi nizomning tegishli bandlarida bitta sinfda o'quvchilar soni ko'p bilan 35 nafar bo'lishi lozimligi qayd etilgan. Shunga ko'ra sinfxonalarda o'quvchilar uchun yaratilishi lozim bo'lgan sharoitlar va bir nafar bolaga to'g'ri keluvchi xona maydoni belgilangan. Bundan tashqari, umumta'lim maktablarining saqlanishi va o'quvchilarni o'qitilishiga qo'yiladigan sanitariya epidemiologik talablarga asosan bir nafar o'quvchiga kamida 2 kvadrat metr sinf maydoni to'g'ri kelishi kerak. Ushbu normativ hujjatning 4-chi va 5-chi bo'limlarida sinfxonalar, informatika va tabiiy fanlar xonasi, mehnat ustaxonalarida bir nafar o'quvchiga to'g'ri kelishi lozim bo'lgan sinf maydoni o'lchami ham ko'rsatilgan. Agar 35 nafar o'quvchi bir sinfxonada o'qitiladigan bo'lsa, eng kamida 70 kvadrat metr maydonga ega xona talab etiladi. Ushbu sinfda birinchi parta va sinf doskasi o'rtasidagi oxirgi partadan sinf doskasigacha, sinf yon devori va parta orasidagi ikki o'rinli parta qatorlari orasidagi oxirgi parta va devor orasidagi masofalar belgilangan talablarga muvofiq joylashtirilishi lozim. Hozirda aksariyat maktablarda sinfxonalar maydoni 24 dan 50 kvadrat metrgacha bo'lib, bir sinfda 35 nafardan ortiq o'quvchi tahsil olishiga to'g'ri kelgan holatlar ham kuzatiladi. Tadbirlar davomida o'quvchilarning shaxsiy gigiyenaga rioya qilishi, ular o'rtasida yuqumli va parazitar kasalliklarning, shuningdek, yuqumli bo'lmagan kasalliklarning oldini olish yuzasidan tegishli tavsiyalar berildi. Amudaryo tumanida jami 85 ta umumta'lim o'rta maktabi mavjud bo'lib, Amudaryo tuman sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tomonidan umumta'lim maktablarining yangi 2024-2025 o'quv yiliga tayyorgarligi nazorat qilindi. Bunda maktabning hududi, tevarak atrofining obodonlashtirilishi, ko'kalamzorlashtirishlarning olib borilishi, sport zallari va oshxonalarining, o'quv xonalarining, fan kabinetlari va sinfxonalarining sanitariya holati ko'rib chiqildi. Bunda sinfxonalarning jihozlanishi o'quv xonalariga bo'ladigan gigiyenik talablar asosida jihozlangan bo'lishi, ya'ni mana partalarni joylashtirishda partalar qator oralari, partalar bilan tashqi devor oralari, doska bilan birinchi parta, doska bilan oxirgi parta oraliqlari hisobga olingan holda sanitariya qoida va me'yorlari asosida, talab asosida joylashtirilishi kerak. O'quvchilar shaxsiy gigiyenasiga rioya qilishi bo'yicha qo'l yuvish vositalari o'quvchilar soniga mos ravishda joylashtirilishi, hojatxonalarning sanitariya holati, hojatxonalarning oldida o'quvchilar shaxsiy gigiyenasi uchun qo'l yuvish vositalari joylashtirilishi ko'rib chiqildi. Bunda o'quvchilar shaxsiy gigiyenasi, o'quvchilar o'rtasida yuqumli va parazitar kasalliklarning oldini olish, yuqumli bo'lmagan kasalliklarning oldini olish bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi.